shirkat rahbariyatining ko'p sondagi ishchilarni qisqa muddatda asossiz bo'shatayotgani haqidagi iddoni uzgaz oil boshqaruviga yaqin shaxs ozodlik bilan suhbatda ismini aytilmaslik sharti bilan gapirdi uzgaz oilning besh yuz xodimi mart oyida ishdan bo'shatildi ular asosan servis xodimlaridir yana kamida yuz kishini ishdan bo'shatish rejalangan sababi benzin kam benzin kam bo'lgandan keyin uni sotadigan ayoqqishlarda kirim bo'lmayapti foyda keltirmaydigan ayoqqishlarda qisqartirish ketmoqda mana shunaqa davom etaveradi endi qisqartirish bundan oldin yuzdan oshiq odamni ataylab tibbiy ko'rikdan o'tkazib kasalsan deb ishdan bo'shatishdi dedi uz boshqaruviga yaqin shaxs ozodlik radiosi bilan suhbatda suhbatdoshga ko'ra qisqarishga benzin narxining oshib savdo aylanmasining tushib ketgani sabab bo'lgan o'zini -uzu o'zi oqlamayapti savdo tushib ketgan kirim yo'q ayoqish ishchilariga berilayotgan oylikni ko'tarmayapti sotilgan benzin yozlarga borib yana to'rt yuz kishini bo'shatib yuborish rejalangan dedi ozodlik manbasi uz boshqaruviga yaqin shaxs iddaosicha ishdan asosan savdo kam bo'lgan ayoqishlardagi tanish bilishi yo'q ishchilar bo'shatilmoqda avvalroq bu xodimlarning pora evaziga boshqa ishga yollangani iddao qilingan edi bu orada ikki ming ikki yuz kishi ishlaydigan uzgazoil shirkati ishchilari soni bir ming yetti yuz nafarga tushgani bildirildi ozodlik muxbiri uzgazoildan ishdan bo'shatilgan va ismi ochiq aytilmasligini istagan o'ttiz olti yashar toshkentlik yigit bilan ham suhbatlashdi uzgazoil benzin quyish shaxobchalaridan birida ishlagan va pul tushumi kam deya ishdan bo'shatilgan bu yigit o'z ismi sharifi va manzilini aniq aytgan holda ozodlikka ishdan bo'shatish tafsilotlarini gapirib berdi men o'zim bir ming ikki yuz dollar pora berib servisga benzin quyuvchi bo'lib ishga kirganman operator bo'lib kirmoqchi edim pulim yetmadi xullas servisda ishlab yuruvdim oylik yaxshi edi ammo bir yil ham ishlamasdan bo'shatishdi qisqartirish bo'lganda yo'g'on qisqarib ingichka uzildi men o'sha ingichkalar safida bo'ldim chunki tanishim yo'q tepada deydi ishdan bo'shatilgan ishchi ozodlik bilan suhbatda shu kunlarda ishsiz yurgan bu yigit uzgaz kadrlar bo'limi yuritayotgan ish o'rni sotish tijoratining qurboni bo'lganiga ishonadi ozodlik keyingi olti oy mobaynida o'zgazoil ishchilarning turli sabablarga ko'ra va kasaba uyushmasi qoidalariga zid ravishda ishdan bo'shatilgani haqidagi qator maqolalar e'lon qildi bu maqolalardan birida o'z noroziligini ifoda qilgan uzgazoil ishchilari kaltaklangani aytilgan edi ozodlik suhbatdoshlari uzgazl shirkatida respublikadagi mehnat haqidagi qonun shartlari buzilib ishchilar huquqlari poymol qilinayotgani borasida bir necha bor prokuraturaga qilingan shikoyatlar besamar qolganidan afsus bildirishgan edi uzgazol boshqaruviga yaqin shaxsning ozodlik bilan suhbatda aniqlik kiritishicha uzgazoil ishchilari o'zbekiston bosh prokuraturasiga ariza berganlaridan keyin prokuratura shirkatda taftish o'tkazgan ana shundan keyin ana shundan keyin ishchilar bilan shartnomalar yangilangan va ulardan tilxatlar yozdirib olingan ikki ming o'ninchi yilgacha uzgal shvetsariyada ro'yxatga olinib faoliyatini o'zbekistonda olib borgan zeromaks shirkat tarkibiga kirar edi ikki ming o'ninchi yilda uzgazoil asosan neft gaz va oltin qazib olish qishloq xo'jaligi va tekstil sanoati bilan shug'ullangan zeromaks tarkibidan chiqarilib davlat korxonasiga aylantirildi kuzatuvchilarga ko'ra <laughs> uzgazoil davlat tasarrufiga o'tgandan keyin shirkatda korrupsiya alomatlari ko'paygan